А ты как желтый лист увянешь. Hozir bitta bola bilan ko'rishasan. Eng yaqin o'rtog'im o'g'li. Faqat xitoy bo'lgan, sal ko'charoq. Xo'p, bo'ladi, dadajon, siz nima desangiz shu. А может, Assalomu alaykum. Jigar, va alaykum assalom. Endi порожняк mi deb o'ylab ketolmoqchi edim. Mana gulni sanga olganman. Ma. Rahmat. Yomon сушняк bo'lyapti odam. Yur, bir nima ichaylik. Сушняк? Ma, jigar, Yo. Ichaver, сомнение qilma, hech kim bilan o'pishmaganman. Shu. Rahmat. Rahmat shart emas, pulni to'lab yubor, bo'ldi. Nima yeymiz? Steyk yeymizmi? Steyk, bitta qiyma, bitta jaz etamiz, piyozlari bilan чётко ketadi. Kelishdan oldin ham piyoz yebsiz a? O sen Yunusobodda Shoh dakasini ham tanimaysanmi? Ey, yo'q. Voy, sen вообще ko'cha ko'rmagan qiz ekansan, ne? Uff. Unaqa обиженный bormi? Али-Баба, Али-Баба, ты посмотри, какая женщина. Она танцует, чарует, смеется и O бля, вообще неожидан keyin чётко, jigar. Ha, qizim, qalay ekan bola? Voy, adi, man желание mdek bola ekan, o'ziga способный ekan. Нежданка larimchi maqtadi. Nima? Nima, ha? Va, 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 Али-Баба, Али-Баба, ты посмотри.